Bular qardoshlarimizni ayamaganlar, bizni ayaydimi degan shunaqa qo'rquv bor va bu tabiiy hol bunaqa qo'rquv bo'lishi. Lekin mani shaxsiy Xitoy masalasidagi fikrim, man uni qilmayman, man "пошёл" deb tupuraman unaqa kim aytsa ham. Qarang, urushni bas qilish kerak, bu долбоёб cha fikrlashni to'xtatish kerak. Mana shunaqa bir ikkitasi chiqib gapiryapti. Lekin do'stlar, demak, Yandexdan har qanday 80 minglik zakaz uchun 30 000. 30 minglik promokodlar bor, do'stlar. 30 minglik promokodlarni ishlatishni ko'rib chiqamiz. Demak, uni uch marta ishlatish mumkin va 90 000 chegirib qolishi mumkin, do'stlar. Buni qanaqa qilib ishlatamiz? Buni xohlasak, taomlar buyurtma qilish uchun, xohlasak, do'konlardan buyurtmalar uchun ishlatishimiz mumkin. Demak, bu yerda taomlar bo'limiga o'tamiz. Xohlasak, bu yerda chegirmalarni xohlasak, buyurtma qilishimiz mumkin. Demak, yoki bo'lmasam uzun keslar uchun ham promokodlar aksiyada bo'ladi, do'stlar. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, boshqa promokodlarni ham ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Xitoy bizni bosib olyaptimi? Mana shu masala, savol oxirgi kunlarda juda kun tartibiga chiqib qoldi. Ko'pchilik e'tirozlarni aytyapti. Manga ham juda ko'pchilik odamlar murojaat qilib chiqishyapti, izohlarda yozyapti, siz nima deysiz bu masalada deb. Man bundan 1,5 yil muqaddam, 2 yillar ham bo'libdi, Fransiyani bir mashhur jurnali bor edi, hozir eslolmayapman. O'sha jurnalni muxbirlari kelib intervyu olganida aynan Xitoy masalasida mandan so'rashgandi va Xitoydan kirib kelayotgan investitsiyaga nisbatan munosabatimni so'rab qiziqishgan. Man o'shanda ham aytganman, Xitoy to'g'ri, iqtisodiy, siyosiy masalalarda o'zini teng sherik, do'stona tutishga harakat qilyapti. Aholisi ko'pligi nuqtai nazaridan va iqtisodiy imkoniyatlar shunga yo'l qo'yadiki, ular investitsiya kiritishda judayam faol. Lekin o'sha duch kelgan nima investitsiya kiritar ekan deb hammasiga ham bosh keti yo'q, chegarasiz hajmda eshikni ochib yuborish to'g'ri bo'lmaydi. O'sha paytda ham aytganman, Xitoyni investitsiya kiritishda strategik boshqa rejasi, maqsadi yo'qmi degan savol mani doim o'ylantiradi va man to'g'ridan to'g'ri katta hajmda investitsiya kiritilaverishdan Xitoy tomonidan ehtiyot bo'lish kerak degan fikr aytganman, haligacha shu pozitsiyadaman. Ho'p, asosiy muammo nimada? Investorlar, investitsiyalar kelishi bu yaxshi holat, iqtisodga pul tikishi, tadbirkorlarni kirib kelishi va hokazo. Lekin u ham baribir qanaqadir balans bilan bo'lishi kerak. Oxirgi vaqtlarda haqiqatdan ham bizni ko'chalarimizda, savdo nuqtalarida Xitoy yozuvidagi o'sha peshtaxtalar, Xitoy yozuvidagi reklamalarni ko'payib ketganligi bu fakt. Bu bir yil, bir yil ham emas, bir 3-4 oyni ichida keskin darajada oshib ketdi va odamlarni haqiqatdan bu diqqatini tortyapti. Kecha ayrim rasmiy idoralar bundan vahima ko'tarish kerak emas, u yoq bu yoq degan masalalarni chiqib aytdi va ayrim debil, o'zini siyosatchi deb o'ylaydigan debillar chiqib, bu chetdan uyushtirilayotgan provokatsiya degan gapni ham aytyapti. Shunaqa aytayotgan odamlarga javob: yebsan bu gapingga deydigan javob. Sababi chetdan hech kim kelib ma deb reklama shitlarni xitoy tilida yoki peshlavhalarda osib qo'yayotgani yo'q. Sal o'ylab gapirish kerakda. Bu oddiy odamlar ko'rib turgan narsalar. Va odamlar nimaga xavotirga tushyapti? Oddiy savol. Xavotirga tushishini sababi shuki, Xitoy hukumatini bugungi kunda qardosh o'sha millat, qardosh xalq bo'lgan uyg'urlarga nisbatan qo'llayotgan siyosati, dinga nisbatan, islom diniga nisbatan, shu uyg'ur xalqiga nisbatan qo'llayotgan siyosati, qayta tarbiyalovchi lagerlarni tashkil qilganligi va buni butun dunyo ko'rib turibdi. Buni nima yopib bo'lmaydi. Mana shunaqa salbiy munosabati cho'chityapti. Shu uyg'urlar ham turkiy qavmlarda bir bo'lagi, bizni o'zimizni qardoshimiz ular ham. Lekin bugungi kunda ular qanaqa o'sha sinovlardan o'tyapti, buni ular yaxshi biladi va dunyo buni kuzatib turibdi. Shunchaki Xitoydan qo'rqqanligi uchun, buni ochiq aytish kerak, chunki Xitoyga kuchi yetmaydi, qo'rqadi. Shuning uchun indamay ko'z yumib o'tiribdi. Xo'p, ana shu narsa bizni boshimizga tushmaydimi, bular qardoshlarimizni ayamaganlar bizni ayaydimi degan shunaqa qo'rquv bor. Va bu tabiiy hol, bunaqa qo'rquv bo'lishi, xavotir bo'lishi tabiiy hol. Buni to'g'ri tushunish kerak. Buni chetdan kimdir uyushtiryapti, provokatsiya deyishni nima keragi bor? Oddiy odamlar buni ko'rib, bilib, atrofda ko'rganligini aytyapti va xavotirni bildiryapti. Endi ayrim yana chetda bir chetdan kelib bir guruhlar, masalan, o't yoqishga harakat qilganlar balki bordir, man uni bilmayman. Lekin mani shaxsiy Xitoy masalasidagi fikrim ilgari ham shunday bo'lgan, hozir ham mani hech kim bu chetdan yollab, chetdan miyamga mana shuni ayt deb hech kim aytmagan ham. Man uni qilmayman ham, man "Пошёл" deb tupuraman unaqa kim aytsa ham. Millat, xalqni manfaati, o'zbekistonliklar manfaati ustuvor bo'lishi kerak. Shuning uchun man anaqa bu yerda xolis bo'lishni man tarafdoriman. To'g'ri, investitsiya Xitoydan kirib kelishiga manda ham e'tiroz yo'q, qarshiligi yo'q. Lekin bizni strategik o'sha mamlakat, davlat xavfsizligi bilan shug'ullanadigan, kelajak xavfsizligi bilan shug'ullanadigan bizni idoralarimiz bor. Ular to'g'ri hisob kitob qilyaptimi? Ular balansni to'g'ri ushlayaptimi? Marhamat, umumiy investitsiya hajmida Xitoyniki ham, Turkiyaniki, mana Fransiyaniki va hokazo, Germaniyami, Qozog'istonmi, Rossiyami, marhamat, qaysiki mamlakatlar hammasi bir balans saqlagan holda kiritaversin investitsiya. Lekin 90% yoki 50%dan oshig'i bitta davlat hissasiga investitsiyani to'g'ri keladigan bo'lsa, bu albatta iqtisodda balanssizga izdan chiqishiga olib keladi. Bu albatta iqtisodiy qaramlikka olib keladi qaysidir bir davlatga. Mana shuni o'ylash kerak, hisob kitob qilish kerak. Marhamat, qarshilik yo'q, kiritsin investitsiya. Hozir bu tadbirkorlar osmondan olib gapirmayapti. Bizni bozorlarimizda haqiqatdan ham 2-3 barobar qimmatiga bo'lsa ham savdo nuqtalarini, magazinlarni o'sha sotib olayotgan tadbirkor xitoyliklar bor. Ular ochiqchasiga sotib olishyapti, ochiqchasiga bozorlarimizga yurib, sizlarga nima kerak, nima qilib beraylik, boshqa degan nimalarni taklif qilyapti va bizni tadbirkorlarimiz xavotirga tushib qolganligi tabiiy. Ular biz bozorimizni, bozordagi o'rnimizni yo'qotib qo'yyapmiz, nonimizni oldiryapmiz, biz ertaga biz nima bilan tirikchilik qilamiz, bular hamma yoqni egallab olyapti degan shunaqa qo'rquv bor. Ho'p, mana shu qo'rquvdan kelib chiqib atrofga qarasangiz, вывеска, anaqa peshlavhalar ham ko'payib ketyapti. Reklama bannerlar, misol, biz reklama qonunchiligimizda aniq yozib qo'yilgan, davlat tilida bo'lishi kerak birinchi navbatda, uni tarjimasi keyin bo'lishi mumkin boshqa tilda. U reklama qonunchiligi ham bir joyga kirib yotibdi xitoyliklarga kelganda. U tabiiy hol odamlarda xavotir bo'lishi. Bu yerda bozorlarda точка larimizni, bozorlarda o'rnini yo'qotib borayotgan bo'lsa, atrof to'la xitoycha shu nimalarga ko'milib borayotgan bo'lsa, ochiqchasiga katta katta qilib вывеска larini, oddiy aytganda, o'sha peshlavhalarni xitoy tilida berayotgan bo'lsa O'zbekistonni ichida, demak, O'zbekistonda xitoyliklar ko'p, ko'payib ketdi. Ko'p bo'lganligi uchun shu tillarda beryapti. Bu albatta biznikilarni xavotirga soladi. И e'tiroz qilyaptiki, o'zbekistonliklar ham chet elda yuribdi, ishlab yuribdiku, bunaqa e'tiroz bo'lmayaptiku deb. Qaysi davlatda ko'rdingiz o'zbekistonliklar o'zbek davlat tilida reklama щит larini xitoylarga o'xshab mana shunaqa har xil o'zini tilida yoki o'zbek tilida o'sha peshlavhalar ilib tashlaganligini? Bo'lsa, bitta ikkita restoranni, kafeni nomi bo'lishi mumkindir, lekin ommaviy mana bunaqa reklama щит lari, peshlavhalar, ma'lum bir joylar ommaviy egallab olishlar unaqa bo'lmaganda. Qo'pol aytganda, ommaviy deganda qanaqa? Misol, savdo nuqtalarida ko'ryapmizda. Man o'zim yaqinda mana shu Toshkent viloyatidan kirib kelaman shaharga ko'pincha. Man o'zim haqiqatdan hayron qoldim. Man Xitoyga tushib qoldimmi deb o'yladim. Mani ham xavotirga soladi. Nimaga? Chunki ko'ryapmiz bizni qardoshlarni boshiga nima kun tushayotganini. Bu davlatlararo nizo keltirish, bizni kimdir Xitoy bilan urushtirib qo'yishga harakat qilyapti degan gap bu kulgili gapda. Bu oddiy o'zbekistonliklarni fikri. Причем тут chetdan kimdir uni miyasiga quyyapti degan narsa? Qachongacha dushmanni chetdan qidiraverish kerak? Balki ichimizdan qidirarmiz unda. O'zinglarni o'sha xizmat qilayotgan, ho'p, mana shu balansni ushlolmayotgan, pul qayerdan kelsa keldi, давай tiqib yuboraver deb kelajakni o'ylamasdan, orqa ketga qaramasdan ish qilayotganlarni xatosidir balki. O'shalardan qidirish kerakdir haqiqiy o'sha kim o'zi kelajakni sotyapti degan masalani. Oddiy fuqarolar, xalqni, o'zbekistonliklarni fikri bu chet eldan uyushtirilyapti deb qarayverishni bas qilish kerak. Bu долбоёб cha fikrlashni to'xtatish kerak. Mana shunaqa bir ikkitasi chiqib gapiryapti. Bu долбоёбизм, bu дебилизм. Qo'pol aytganda, odamni tilini majbur qilib qichityapti shunaqa. Nima bo'lsa, mana shu Milliy bog'da ham ko'rdik. Yugurish musobaqasini qilindi, boshqa degan anaqa sport tadbir, mashg'ulot bo'lgan ekan deb turib, chiroyli yog'ini yamab qo'yyapti. Xo'p, biznikilar, boshqalar shunaqa ruxsatsiz sport, shunaqa tadbir, mashg'ulot qilganda har xil bayroqlarni qilib olib yo'l qo'yilarmidi? Kamida 15 sutkaga ketardiku. Hatto o'tgan yillar mana bo'ldi. 25 may kuni o'zimizni O'zbekiston bayrog'ini taqib bozorda yurgan bolalarni nima qildi? Xodimlar ushlab olib, ana bitiruvchilar, mana bu yerdagi lenta bilan chiqqan bitiruvchilarni ham kerak bo'lsa bayroq bilan, O'zbekiston bayrog'i edi shu, olib borib ana yechtirib, ularga bosim qilgan xodimlar, shunaqa holatlar bo'ldi. Yo bu yolg'onmi? Xitoylikdan bu yoqda Xitoy kompaniyasi kelib bilganini qilyapti. Albatta, u qo'rqitadida, qanaqadir shiorlar, nimalardir qilib yotibdi. A boshqalarda tabiiy ravishda ogohlantirib, oldindan ana shu asosda qilinadiku. Sport tadbiri nima, ommaviy tadbir emasmi? Yo'q, unga kelganda yumshoq shivab ketdi. Nima uchun Xitoyga kelganda, xitoylarga kelganda nima uchun hamma narsa, hamma joyida joyida, jim o'tirlaring, qisib o'tirlaring degan narsa bo'lyapti? Albatta, bu odamlarda e'tiroz paydo qiladi. Ochiq oydin aytish kerak, bildirish kerak. Man qarshi emasman, investitsiya kirsin, boshqa qilsin, lekin balansni ushlash kerak, o'rtoqlar, balans. Bu o'z o'zidan odamlarda e'tiroz bo'lmayapti. И odamlarni e'tirozini yana dushmanlikka, yana Xitoy bilan dushman qilib qo'yishga bular harakat qilyapti, bularni niyati yomon, chetga sotilgan degan narsalarni yopishtiraverishdan to'xtash kerak. Sog'lom sal fikrlashga boshlaylik. Kelajakdan xavotir qilganligidan ayrimlar gapiryapti buni. Birortasi bir tushib нормальный bir izoh bera olmasa, faqat odamlar o'zini ayblashga o'tsa. Mana boshqa mamlakatlarda ham bizni fuqarolarimiz borib ishlab yuribdi, boshqa qilib yuribdi, butun dunyoda bor bu deb. To'ppa to'g'ri, butun dunyoda bor, gap yo'q, lekin butun dunyoda qaysi xalq turkiy yana qavmi mana bunaqa diniy qarashlardan yoki boshqadan kelib chiqib tarbiyalanish lagerlar qilib qo'ygan Xitoyga o'xshab, ayting? Albatta, xavotir, o'zini qardoshi bilan bo'lib turgan ishni ko'rgandan keyin odamlarda tabiiy xavotir bo'lyapti. Endi hozir bu haqda gapirsang, birpasdan davlat dushmani, unga bunga chiqarib tashlanadi. Yo'q, unaqa emas, shunchaki oddiy odamlar nimaga e'tiroz qiladi, nimadan xavotir qilyapti? Ularni o'sha xavotirlarga ochiq oydin javob qilib beringlar, ochiq oydin bildiring. Bo'lmasam balansimiz qanaqa o'zi, nimaga birdaniga ko'payib ketdi bunaqa, sababi nima bilan bog'liq, nimaga ular reklama щит larni ochiqchasiga qo'yib qo'yyapti, peshlavhalarni hamma yoqqa o'zimiz tushunmaydigan tillarda ilib tashlayapti? Ularni xayollar, ular qanday xayollar bilan kirib kelyapti bu yerga, maqsadlari nima? Ana shu narsalar qo'rqityapti odamlarni. Kelib yaxshi niyatda o'qib, boshqa qilib ketsa mayli, hechqisi yo'q, e'tiroz yo'q, lekin ertaga uyg'urlarni boshiga tushgan bizni boshimizga tushmaydimi degan qo'rquvi bor. O'shanga javob topib beringlar, bo'ldi. Har narsadan chetdan anaqa diversantlarni nimasi, boshqa deganda, shu gapirayotgan odamlar o'zi o'zini bir sog'lom tanasiga bitta o'ylab ko'rish kerakda, o'zini kelajakda uni avlodlari mana shu yerda yashaydi, o'zi qanday tasavvur qiladi shuni? Shuning uchun oddiy o'zbekistonliklarni fikri bo'layotgan vaqtda uni chetdan uyushtirilayotgan xuruj deb qabul qilish kerak emas. Shu atrofda ko'rib, sodir bo'layotgan voqealarni ko'rib gapiryapti odamlar. Ularni chet elda agenti, dushmaniga chiqarish bu дебилизм, aytyapmanku, долбоёб chilik bu. Ana bitta ikkitasi o'tirib olib turib, siyosatchi, bilmayman kim, chiqib olib заказной narsalarga xalqni ayblab yotibdi har xil narsada. Bular sotilgan, bizni ana Xitoy bilan urushtirib qo'ymoqchi, tashqi kuchlarni o'yini, boshqasi deb. Hech qanaqa unaqa narsa emas. Man ko'rmadim birorta tashqi kuchga sotilgan, mana shu e'tiroz qilayotgan odamni shu tashqi kuchga sotilib gapirayotganligini. Oddiy odamlar, oddiy tadbirkorlar, oddiy dehqonlar, oddiy o'qituvchi, oddiy insonlar, mana shu yerda manga kim e'tiroz qilib aytayotgan bo'lsaki, ular sotilib yuradigan emas, uni sotib olish kerak ham emas birovlarga. Ular shunchaki atrofdagi narsalarni ko'rib aytyapti fikrini. Shuni hisobga olinglar hech bo'lmasa. Balansni ushlolmayotgan mas'ul odamlarni xatosi bu. Iqtisodiy sohada, boshqada, investitsiya sohasida ham. Bitta davlatni hissasiga investitsiya hajmi keskin oshib ketishi ham to'g'ri emas. Kim pul bersa kelaver, kelaver deb qarash, unaqa qabul qilib olish ham to'g'ri emas ekan demak. Sal qarash kerak shu tomonlariga. O'shanda bir davlatni o'ziga, iqtisodiga, bir xalqqa butunlay iqtisodiy boshqa tomonlama qaram bo'lib qolmaydi. Bu mamlakatni suvereniteti bilan bog'liq masalalar. Boshqalar o'ylamay ko'rmayotgan bo'lsa, oddiy odamlar shuni ko'rib xavotir qilyapti. Ularni aybi emas bunaqa ko'rib turganligi. Shuni tushuntirib berish kerak bo'ldi, всё. Umumiy investitsiya masalasida Xitoy O'zbekiston o'rtasidagi aloqalarni o'sha diplomatik yo'llar bilan rivojlanishi, savdo, iqtisodiy va hokazo masalalar rivojlanishiga hech qanaqa e'tiroz yo'q. Marhamat, rivojlansin, gullasin, do'stona tenglik bo'lsin. Lekin mo'rimaloqni birdan yopirilib ketishi haqiqatdan odamlarni qo'rqitib qo'ydi. Shu asosiy masala. Shuning uchun mana shu masalalarga izoh berish kerak. И mani fikrim shu. Manga qolsa, man xitoylik investorlar, Xitoydan investitsiya kiritilishiga shoshma shosharlik qilmasdan, o'ylab, jiddiy, 7 o'lchab bir kesib, kerak bo'lsa 70 o'lchab bir kesib harakat qilish kerak degan fikrdaman. Man doimiy xavotirda bo'lganman bundan. И mani xavotirlarim haliyam tarqamagan. Biz Rossiyani yaxshi bilarmiz, ularni xarakterini, boshqa davlatlar bilan ishlagan bilarmiz, lekin ochig'ini aytganda, man ham xitoyliklar qanaqa, nima mavhum, man bilmayman ularni. Lekin to'g'ri, baribir aloqa qilish kerak, o'rganish kerak, ilm. Bu to'xtatib qo'y, qarshi bo'l degani emas, balansni saqlattirib beringlar, bo'ldi, всё. Odamlarga ishonch bo'lsin, bo'ldi, qo'rqmasin. Qardoshimizni boshiga tushgan kun bizga tushunmaydimi degan qo'rquv bor, bo'ldi, всё. Shunga o'xshagan narsalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta O'zbekiston kelajagi buyukligiga ishonamiz, biz ham ishonamiz. Bu yo'lda har kim o'ziga yarasha hissa qo'shadi va bu yurtda, bu mamlakatlarda sizu bizni avlodlarimiz, o'zimiz ham ozod, obod, farovon yashashga haqqimiz bor va yashash istagi bilan yashayapmiz ham. Qilayotgan ishlarimiz aytayotgan gaplarimizga doim mos bo'lsin. Omon bo'linglar.